Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Mana kuzgi poyalarimiz davom etyapti. Kimga qanaqa zarur bo'lsa, qo'ya chiqaverasizlar. Murojaatchimiz telefonlarimiz 99 390 03 49, 33 166 20 05. Jaguar kombayni uryapti. Gazellik 3 mashinasida vodiy bo'ylab naval holatda, vohaga qopli holatda chiqarib beramiz, xudo xohlasa. Kimga qanaqa zarur bo'lsa, aloqaga chiqsalaring. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Yozyovon tumanidan. Jaguar xizmati kerak bo'lsa, kimga aloqaga chiqaverasizlar. Jaguarimiz ham bor, xudo xohlasa. Mana o'rish holatlari, pastlik darajasi, mana pastlab o'rib beramiz, xudo xohlasa. Narxlarimiz hozirgi kunda mana 500 so'mdan chiqyapti. Donli pachka makkamiz.